safqa omoq boshida. Tun kuningni aylagan nurposh, birisin oy ayla, birisin quyosh. Bizni oyimiz, quyoshimiz, dadajonim doim sog' bo'lsinlar. 100 yoshlardan oshsinlar. Dadajon, sizga bir bizni surprizimiz bor. Davramiz markaziga kelasiz. Dadajon, sizlar ayyomingiz bilan farzandlarimiz bir surpriz tayyorlaganmiz. Bugun sizga hammamiz e'tibor va e'tirofimizni izhor qilmoqchimiz. Hamda sizga ko'krak nishonlari taqmoqchimiz. Albatta ko'krak nishonlarimiz pulli. Har bir ko'krak nishonini puli bo'ladi albatta. Bilamiz, pul shuhrat, do'stlikni. Demak, boshlaylik. Birinchi jilsa boshlaydi. Demak, assalomu alaykum. Bugun mana dadajonimda 75 yoshlik yubileylari ekan. Dadamiz hamisha umrlari uzoq bo'lsin. Baxtimizsiz. Bu nomga juda ham munosibsiz. 100 marta munosibsiz dada. Sizni juda yaxshi ko'raman, doim hurmat qilaman, sizdek bo'lishga har doim intilaman. Eng yaxshi hayot murabbiysi. Hayot murabbiysi. Irshod navbat ideal ota, ideal dada. Eng zo'r maslahatgo'y ota. Meni nima deydi, tug'ilganimda to hozirgacha bo'lgan davrimda eng nima deydi, maslahatgo'y inson dadam bo'ladilar. Bundan boshqasi emas. Navbatdan tashqari Chevarani ham sovg'asi bor. Eng xalqor opamda, eng sadoqatli opam. Mana opaga taqobbozdan deganda har doim bitta insonimiz, bu bilan birga tasavvur qilaman. Yoshligim ular bilan birga o'tgan. Mana shunday yoshlikni ular menga taqdim qilganlar juda ham xursandman. Hatto hech qachon tog'dan urushmagan, har doim yaxshi gapirgan. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, baxtingizga sog' bo'ling. Yaqinroq istaylar. Eng katta nevaralaridan hisoblay. Eng yaxshi go'sht. Nevaralar hamda Ezoza nomidan eng kamtari inson. Qani senda bobosiga nima eng yaxshi o'zim aytaman. Eng madaniyatli inson deb biladi. Avvalambor tug'ilgan kunlaringiz bilan umringiz uzoq bo'lsin, har doim baxtimizga sog' bo'ling. Shu sizni duolaringiz bilan sog' salomat ilmga to'yib yuribmiz. Har doim umringiz uzun bo'lsin. Bizni davlatimiz eng mehr daryo inson.
tabriklaymiz. Haqiqiy nevarasi. Naminasiya Rossiyadan tabriklaymiz inson. Ikkinchi qachon unutmagansiz. Tabriklaymiz. Nimaga talabchanligini ham aytib bo'lmaydi. Ayt. Eng mehribon opoq dedi. Acham. Qizlar qani? Qizlar. Assalomu alaykum barchaga. Vaqtida bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Baxtimizga doim sog' bo'ling, sog' bo'lsin. Hamisha bizga mana shunday tosh bizni qo'llab-quvvatlab turish doim nasib qilsin. Oldimizda bizni qo'llab-quvvatlab turing hamisha. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarni seving, muvaffaqiyat Alloh dedi. Qoni, erkatoyi. Eng mehribon inson. Voy. Erkatoyiga. Ana. Ko'krak nishonlari qulluq bo'lsin. 100 yoshingizda bundan ham ko'payib ketar ekan. Geceler Süleyman tekrar Nefessiz yaş Happy birthday to you. Happy birthday.